Ассаламалейкум, қадірлі телетамаша көлер. Бүгін екшембі, дидар несібетіп, және сіздер менен көрсіп отырмыз. Көрсетуіміздің нәубеттегі саны сіздің назеріңізде. Біз көрсетуімізді пайдақтымыздағы көззал пайызлы орынлардың бірінде алып бармақтамыз. Көрсетуіміздің бүгінгі қатынасушылары көззал Ташкент қаласынан келген Өзбек Мүлли Академиялық Драма Театрының актрисалары, Өзбекстан Республикасы халық артисті Зухра Ашурова, Өзбекстан Республикасында қызмет көрсеткен артистлер Рано Ярашева, Лола Элтаева, һәм Шұхрат медалінің иесі Ділназа Кубаевалар. Қош келіпсізлер! Білесіз, мәдениет, көркем өнер, спорт тараулары бұл елдер, мемлекеттер арасындағы достық қатынастарды бекемлеп, бірлестіріп тұрады. Міне, әр жылы, дерлік әр жылы десек те қателеспейміз, міне, мәдени сапарлар менен біздің жерлестеріміз Ташкент қаласында, Ташкенттегі жерлестеріміз мінекі өлкемізге келіп, сондай бір мәдени ләжларды өткеріп отырсыз. Не, бұл сапары келген мәдени сапарыңыз қандай өтіп атырыпты? Халқымыз қайтып күтіп алып атырыпты? İkide asarımız ot geldik. Karanki bu ikide asarımız ham bir Qoraqalpoq dramaturgi bo'lsa biri O'zbek dramaturgimiz o'sha katta asarlarimizdan biri bo'lgan Izzat Sultoni Imon spektakli hamda mana Rano xonim, Dilnoza xon ijro etadigan O'jarlar, tirsaklar, Qoraqalpoq dramaturgining asari bu Qoraqalpoq teatrida ham, Berdaq teatrida ham, bizni teatrida ham sahnalashtirilgan ekan. Mana shu spektakllarni biz hamkasblarimiz, qoraqalpoqlik hamkasblarimiz, mana shu teatrdagi hamkasblarimiz bilan aralashib, quralashib o'ynayapmiz. Kelgusida endi bizda mehmon bo'lishadi bu teatr kollektivi. Biz ularni kutib olamiz va bizning sahnamizda bizga kela olmagan aktyorlarimiz bilan birgalikda shu asarlarni ijro etishadi. Қарақалпақ тілінде неге біздің актерларымыз, актрисаларымыз атқарып атырды? Бұл сізлерді қиыншылық тудырып атырған жоқ па? Азғандай да түсінбеушілік? Қарақалпақ тілі білен өзбек тіліні өзәге бір бөгені үшін бізді өкеч әм қиыны өткені ең. 2-3 күлі репетиция жарайонада бір пайтының өзіде, әм қарақалпақ, әм өзбек тілі бітті сахнада ойнайапмыз. Әлі біз рахбарымыз Өзбекстан халық артисі Ядгар Садиев айтқанларыдай, қыз біздан, күйеу сіздан, болса қыз біздан деп нема қылдыла. Ошанға оқшап сахнада екі академик театр актерлары бір пайтын өзіде, екі тілді ойнаша епті. Томаша белілеген бұны тәржимасыз, жүдем яқшы түшініше епті. Қарақалпақ ижадкары Оразбай Абдырахманов, ұша біз Ujarlar deymiz, bitta tirsaklar deydi. Tirsaklar asari o'zbeklarning ham hayotiga qanaqadir bir yaqin tomonlari bor. O'sha quda andachilik paytida yo erkak tomon yo ayollarimiz o'rtasida qandaydir bir o'sha tirsaklik qilib nima qilsa hayot buzilib ketishi mumkin. Kelishuv bo'lsa, murosa qilsa hayot yaxshi bo'lib ketishi mumkin. Spektaklimiz aynan mana shu haqda komediya janrida tomoshabinlar juda yaxshi qabul qilishgan. Yana Imon spektaklini o'ynaymiz, yana aralashib o'ynaymiz, yana ikki tilda o'ynaymiz. Ko'rmagan tomoshabinlar yana kelishadi degan umiddamiz bizni ko'rgani. Bizni quvontirgan narsa shu bo'layaptiki, 1-dekabr Qoraqalpoqda til bayrami kuni. Aynan mana shu bayramga bizni kelishimiz ham qanaqadir bayram bayramga ulashib katta bir bayram bo'lyapti. Agar xato bo'lmaydi, chunki kelayotgan kunimiz ham bizni butun o'sha karne surnaylar, non tuzlar bilan juda bir boshqacha kutib olishdi. Xayolimizda, xotiramizda bir yorqin iz qoldiradigan gastrol safari bo'ldi. Haqiqatda-da 1-dekabr elimizda Qoraqalpoq tiliga mamlakatlik til biyligi berilgan kun. Men o'yimcha Qoraqalpoq tilida qandaydir bir shug'ullaringiz bor chiqar. Qoraqalpoqda endi biz uchun O'zbekistonda juda mashhur bir qo'shiq bor. Қызмын айым үйкін қатты,
Can basına gildin battı, Kelgen yarın soka katı, Uyan indi kızman ayım. Ha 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 dandınnen, ha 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 sözünnen, Kızman ayım. Мынайым. Ақиқатында да бұл ақиқатын. Бұл қошық назарымызды шы өзбекше жарайлай өткенде дүйеледі да. Бізді ұша қызларымыз келейді бұл қошығына. Өзіміздің бір, масалан, бір іш қылай өткен бұзаген шы. Шынақа ғынғылап, шыны тәкіралы бір аңыз. Шын чәлі үйрегімізге сіңгіп кеткен. Айнықса, шы Байрам Атжанов, Алла рахмат қысын, өкшін ұша. Менің жігіт вақтым ол, сенің қыз уақтың деген қошығылар ең масалы. Сұхатта қыген қошығылар, бұрылығымызда радиода жәрінгіліп тұрген қошығылар. Яна аны бір чырайлы қошығылығы сен бар. Айдын бар, айдын. Үйден шықтым далаға. Айдынлар атамасында қосығымыз күзерді. Қамамызге, құлағымызге мұлайым, яқы үші, шы қошығылар бұлан бізі қатты бөгенімізді. Кейін бай бір нәрсаны етмамыз Рамаджа. Бұ милли театрымыз, өзбек дәулет милли театрымыз, қамды бердақ академик театры тарихыдаге бірінші қадам. Икі театр өз тіліде біргелікде жіпсіләшіп спектакл ойнаш бұ тарихта қаладыген. Саналар, вақиялар болып әпті. Әлбетті, әлбетті. Рахмет жүді бір қуаншылымыз, бізің Қарақалпақ мәдениеті, көркем өнерменен бір жүді бір жақыннан таныс екенлігіңіз, ятқа білет ғыныңыз бізді қуандырып атырыпты. Біз бұна ташқары мана Гүлістан апа бар, Гүлістан апа, Замира, Шайра, айнықсы мана өтіп кеткен шайырлардың Ибрайым Юсупов, біз оланы шайырлардың жүдем яқшы көрамыз. Ошы өз үйіміздегі шақси күтіпханаларда Қарақалпақ шайырларының, кітаплары бар. Жүді жақсы. Енді жамаатпенен сөйлесі батырппыз, мінекей сізлердің сапарыңыз басланғалы. Олар айты батырпты, келген біздің кәсіплесілеріміз айты батырпты, Қарақалпақ актерларынан да үйренеті ғыларымыз бар екен деп. Яш актерларымызды талантыға, башқа қала берсі Сафар Гүліпамызды, енді олар халқ артисті талантыға қойыл қолып. Хақиқаттына олардан оладыған нәрселері бар, яшларымыз үргенедіген жойлары бар. Сытқы ділден ижат қылайатқан хамкестларымызды көріп, көзіміз қуынайапты. Зухрапам қайнагачым ойнайдылар, оларыны тұрмыш орталарыны Қарақалпақ актер ойнайапты. Фариджан ойнайапты. Фариджан, шынақа яш болшы қарамастан жүді зор ойнайапты. Яна бір нәрсаны біз хайран қалдық ке, ұмуман білінмейапты де. Бұд дұб, олар алдындан ойнап келішкен, иджіра етіп кеген. Иджіра етіп кегеніміз, бұлар білен біргелейді. Біргелейді, кеген мәне әзіз деген яш сіләне құдарлы кележеге парла актерларымыздан екен. Хақиқаттанам, мәне шу егітімізім өші баш қақраманыны ойнайдылы. Яни, мені тұрмыш ортағымны өші репетиция жәрәнелерден көрініп тұрыпты, шыны ічіден янып тұрыпты. Ва шыны қы кіршіп кетті ке, Ядгар әкем Садиев айтыяптылар, қанақы, немі болды? Чүнмеген жайылы бар ма бір-біріліні? Халақ бермей апты ма бір-біріліні? Йоқ, онақа жай йоқ. Қарек қызығылығыны хич алдындан құдды ижра етіп кегеніміз, алдындан құдды Азыз, Йоки Фарид Ташкенді барып бірге ижат кегеніміз спектакілеріні ижра еткен де, базар бай. Хақиқи талант иелері екенлігін тән алып адырмыз. Әлбәт, әлбәт. Білейім, хақиқаттанам. Әгер ұқсат берсейлі, вақытта құдыраны бір нәсен айтып өтмақшы мән, қазір мәне театрды үчірештік, мойнақны жүрішті, сәбәбі 1995 ел халік яш қызалағыдым. Мәне шу ерге нүкіске келгенімізі ва мойнаққа барып, біз хамкарлікті фильм алгенміз. Қарақалпағыстанлік чіптәсіз құян. Ой ерді Өзбекистан білен Қарақалпақ актерлері хамкарлікті, Голландияны актерлері хам іштірак еткен. Үште мәмлекет біргелікті бөгеніді. Ва өші ерді Шамұрат аға. Алла рахметіге аген бұсын. Мәне шу күші бізге мені атамны ойнардылар. Ата-атадырдым. Шүлде қызық-қызық вақиелеріні кәпірерділер. Күлдіріп-күлдіріп бізге латифалеріні айтардылар. Үрген елімізді халқ жүдейім яқшы көрерділер. Енді хақиқаттанам ұстаз санаткар. Мәне шүнде инсан білен бірге
ijod qilganimda, mana shunday inson bilan birga mana shu kinoga tushishga muvaffaq bo'lganimdan men juda ham xursandman. Va qarangki, necha yil o'tibdi. Mana shuncha yil o'tgandan keyin mana hozirgina yodimga tushirishdi. Mo'ynoq esingizdami deb qolishdi. O'sha paytda mana shu hammamiz birgalikda ijod qilgan ekanmiz va qarangki, yillar o'tib, mana hozir katta chiroyli mana safarimiz bilan keldik. Hozir hamkorlikda mana shunday O'zbek milliy akademik drama teatri Berdaq nomidagi Qoraqalpoq davlat akademik musiqali teatri birgalikda mana shunday katta ishga qo'l urildi. Haqiqatan ham bizni juda ham quvontiryapti. Hozir mana ustozlarimiz aytgandek, biz albatta Qoraqalpoq mana shu Berdaq teatrini aktyorlarini kutib qolamiz o'zimizda. Juda yaxshi. Haqiqatında da bu sizning tarovingizda hammaga nesib yeta bermaydigan quvonch. Endi hayal qizlar bo'lgandan keyin tabiiy ravishda qiziqsinamiz. O'zga yurtqa borganda, o'zga yelga shunday bir madaniy ilojlar men bora, ol yerning turmusina qiziqsinamiz, asirisi hayal qizlarga bo'lgan itibarga qiziqsinamiz. Sizlarni ne qiziqtirdi? Turmushlarimiz bir xil. Juda o'xshash. Endi Dilnozani bir narsa qiziqtiradi, endi gapim yolg'on bo'lmasligi uchun o'zi davom ettirsin. Qoraqalpoq kiyim kechaklari, Qoraqalpoqning milliy madaniyati, milliy taqinchoqlariga qiziqadi mash. To'g'ri aytdilar. Kelishim bilan shu o'jarlar spektaklida Zamira rolini o'ynayman, ya'ni yosh kelinchak. Shu aktyorlar, Berdaq teatrining aktyorlari bizda bunaqa salom qiladi. Xuddi ko'rpachani soygandek. Bizda bunaqa yo'q, bizda bunaqa bor deb xuddi bitta oila bo'lib birga ishlab yurgandek yo'l-yo'riq ko'rsatib, shu tomoshabin iya deb qolmasligi uchun harakat qilishdi-de. Va shundan keyin menda yana ham nima ortib ketdi, qiziqish. Ya'ni Qoraqalpog'istonning qanaqa bir ajralib turadigan urf-odatlari bor. Er-xotin munosabat, ya'ni muomala madaniyati bir-biriga qanaqa munosabat qiladi. Ya'ni sahnada shu hayot bilan qanaqadir bir uyqash bo'lsin, yaqin bo'lsin degan ma'noda endi harakat qilyapman, chunki baribir bularni Qoraqalpoq sahnasida rol ijro etganingdan keyin xuddi o'zini ko'rsa, o'zini oilasini ko'rsa, o'zini gapirib yuradigan nimalarini. Lekin kecha tirsaklar spektaklida juda ham chiroyli salom. Tirsaklar bilan buni teatr aktyori G'ayrat aka o'rgatdilar. Ko'rpachani xuddi so'gandek deb nima qildilar? Va shunda qarsak oldim-da. Tomoshabin qarsak chaldi. Milliy liboslar, aytganlaridek taqin cho'g'lari, ayollarni bir boshqacha bir nima iffat bilan yurishadi-da, ovozlari ham nima uncha chiqmasdan. Haqiqatan juda ko'p narsasi bor. Raqslari ham juda go'zal. Raqslari, qo'shiqlarini nafisligi, romantikasi bor-da, bu shovqin narsalar. Men nima uchun samolyotga chiqishimiz bilan Zuhra opam aydinlari xirgoy qilishni boshladilar. Rano Yarashova qiz munoyimi. Bu qo'shiqlar odam ruhiyatini allalaydi, erkalaydi, belanchakda allalagandek allalaydi. Juda ham jag'imli. Mannon Uyg'ur nomidagi Toshkent davlat san'at institutini tamomlaganimizda biz Qoraqalpoq do'stlarimiz bilan birga tamomlaganmiz. Mana shu Berdaq teatrida men ko'p jursin, ya'ni Kolani ko'rdim, Sag'inboy, Azamat xizmat ko'rsatgan artistlar, Sarvinoz, Anna Kulovani ko'rdim. Hammamiz bir-birimizni mahkam bag'rimizga bosib, nimalari yutuqlari bilan bo'lishib, hammamiz sog'inishib, oilaviy ahvolimizni bir-birimizga aytib, bag'rimizga bosdik. Studentlik davrga qaytdingiz. Qaytdik, juda ham ahil edik. Shu ahillik poydevori mustahkam, hali hanuz biz bir-birimizni ko'rsak ajrala olmay qolyapmiz. Hatto bular vokal darsida Toshkentda aytgan qo'shiqlarini ham havas bilan ergashib aytib yuramiz-da. Do'stlik rishtalarimiz ko'z tegmasin, juda ham mustahkam bog'langan. Va mana shu rishtalar hech qachon mo'rtlashmasin, aksincha tobora ildiz otsin, mahkamlansin. Dilnozani gapidan nima kursdoshlarim esimga tushdi menda. Chunki bu yerda anaqa tuzda ishlaydigan Liza, uni turmush o'rtog'i Bahram meni kursdoshim. O'sha tuzda ishlagan hozir ishlamayapti Sara bilan. Kursda o'qiyman, Karameddin, mana shu kursdoshlarim bo'lgan, Qoraqalpoq kursdoshlarimizni shu nima deydi, bag'ri kengligi, ochiqligi,
nimani xohlasa shuni gapirib yuborishlar. Aytib salar. Mana shu tomonlari anaqa. Endi imkoniyatdan foydalanib hozir bizni ko'rib turgan kursdoshlarimizni hammalariga bizni salomlarimiz bo'lsin. Qoraqalpog'istondami, Toshkentdami, O'zbekistondami ko'rishib turaylik. Juda yaxshi. Endi bizning yakshanbada sizlar bilan atamasindagi bu durkunda tayyorlanadigan ko'rsatuvimizda inson umri, turmusi, inson o'ylari haqida fikrlar bo'ladi. Dastlabki so'rovimiz Zuhra opa, bugun sizga ne tinchlik bermaydi? Ayni kunda farzandlarim, farzandlarim qatoriga mana ikkita nabiram qo'shildi. Shularni tinchlik, xotirjamlikni o'ylab tunlarni bedor o'tkazaman. Sog'lik, sihatligini, baxti omadini o'ylab, salomatligini o'ylab shu mana faqat shular bezovta qiladi. Rana opa, hayal tikarında kim? Ayol bu hayot. Ayolsiz hayotni tasavvur qilib bo'lmaydi. Dunyoda yer yuzida nimaki chiroy bor ekan, u gul bo'ladimi, u naqsh bo'ladimi, u daraxt bo'ladimi, u nimaki go'zal nafislik bor ekan, u ayoldan darak berib turadi. Demak, men ayolni terak qo'yib bu yoqqa hayot degan bo'lar. Dilnoza, bugun sizlarni kimlar baxlab atiribdi? Bizni ayol qizlar kuzatadi. Yigitlarimiz ham befarq emas. Yigitlarimiz ayniqsa juda bir boshqacha baho beradi. Lekin ayniqsa yoshlar, lekin baribir yoshidan qat'iy nazar ayollarimiz qani qanaqa gap-so'zlari, odobi, o'zini tutishi, yuzimizdagi tabiiy notabiiylikka da baho berishadi. Jest harakatlarimizga, oyog'imizni chalishtirib o'tiramizmi, yo'qmi, juda ham nima tomoshabinlarimiz, insonlarimiz juda ham madaniyatli va sinchko va shu bilan birga juda ham sinchko. Kuzatib borishlarini ancha oldin his qilganmiz, ya'ni shu institutda shunaqa saboqlar beriladi va mana shuni naqadar og'ir mas'uliyatligini ham his qilamiz. Kuzatganga yarasha arzigulik bir nima bilan nom qoldirib, bir yaxshilik urug'ini tarqatdik deymiz, chunki oilamiz shunaqa-da, yengil-yelpilik, har xil o'ylab-o'ylamasdan gapirish, har xil rol ijro etish, kiyinish, hamma narsani ushab turish bu juda katta kuch talab qiladi va juda charchatadi. Lekin buni ajri savobi menimcha juda ham ko'p bo'ladi. Albatta. Lola opa, bugungi fikringiz, hozir juda bir ajoyib fikrlar aytib atiribsiz. Qachon paydo bo'lgan? Yoshingiz o'tgan sari umringizga mana shu umr qo'shilgan sari tajribaga ega bo'lib borar ekansiz. Va siz misol uchun endi institutni tamomlagan paytingiz boshqacha fikr bo'ladi. Ya'ni maktabni tamomlagan deylik, institut tamomlaganingizdan keyin yana boshqacha fikr bo'ladi. Va oila qurganingizdan keyin umuman boshqa fikrga ega bo'lasiz. Ona bo'lganingizdan keyin undan-da boshqa fikrga ega bo'lasiz. Va hozir ayni paytda 3 ta farzandim bor. Mana shu onalik baxtiga muyassar bo'lganimdan, mana shunday ajoyib dargohda, Otaxon teatrida, Milliy akademiya drama teatrida mana shunday ajoyib ustozlarimiz, ajoyib mana singil jonim, ajoyib hamkasblarim bilan mana shunday teatrda ishlayotganimdan juda xursandman va borgan sari sizni fikrlaringiz ulg'ayib borar ekan. Siz yoshligingizda boshqacha fikrlay boshlaysiz. Ulg'ayganingiz sari yosh fikrlaringiz ham ulg'ayib borar ekan. Ayni paytda hozirgi paytda mana shu yerga tashrif buyurib, mana shu joyda hozir hamkorlikda ishlab, mana shu do'stligimizni yana ham kuchaytirganimiz bu boshqacha bir fikr, boshqacha bir tuyg'u. So'zimni boshida ham aytib o'tdim, zavq shavqqa to'layapmiz. Bu haqiqatdan ham bu samimiy gaplar, bu shunchaki ha, albatta. Balandparvoz gaplar emas, bu yurakdan chiqayotgan, bu qalbdan chiqayotgan gaplar. Lekin uni qanday qilib izhor etishga bog'liq. Lekin bu haqiqatdan ham yurakdan. Biz mana shu yerga tashrif buyurganimizdan benihoya xursandmiz va vaqtdan foydalanib barcha hamkasblarim nomidan barcha Qoraqalpoq eliga katta salom yo'llayman. Juda yaxshi, rahmat. Juda bir ajoyib fikrlar. Eskin sayin bir to'lqinlanadi inson. Zuhra opa, bugun nedan olistasiz? Oiladan olistam.
olmasdilar. Ota-onamdan olmasdi ham faqat. Lekin bolalik hamisha nabiralarni ko'rganda bolaligingizni eslaysiz, bolalik bolalarcha ularda munosabat bo'ladi. Ular bilan munosabat bo'ladi. Yoki bo'lmasam atrofingizdagi muxlislaringizni farzandlarini ko'rib, ularga bolalarcha munosabatda bo'lasiz. Bolalik hamisha biz bilan birgalikda. U bilasizmi, siz hali yoshsiz. Umringiz o'tganini o'zingiz sezmaysiz. Yoshingiz ulg'ayganini qalb hamisha yosh bo'lib turar ekan. Yosh ulug' bo'lganini nima deydi? Jismingiz ulg'ayadi, lekin qalban hech qachon yoshlik, nima qarilikni tanog'ingiz kelmas ekan. Endi men hamisha yoshlik bilan birgaman, mana bular bilan yoshlarcha hazil-huzul, davlalarda ham yoshlar bilan birgalikdamiz. Faqat o'sha armonlarim, o'sha qadrdonlarim, jigarlarim, otalarim, onalarim yo'qligida, ulardan olisdaligimda. Alloh rahmatiga olsin bu taqdir, bu qismat, bundan qochib bo'lmaydi. Ilohim sog'-salomat bo'laylik hammamiz. Farzandlarimiz sog' bo'lsin. Durut o'sha inson. Ular jana-jana obrazlar ustunda, roller ustunda jumsa olib boradi. O'sha rollerni, obrazlarni yaratuvdan maqsadingiz ne? Xalqimizga o'sha ibrat bo'lish uchun. Biror bir mayli bir soat, 2 soatlik spektakldan bir lahzalik joyidan bir ibrat olishligiz uchun tarbiyasiga, fikriga, ongiga yaxshi taraflama ta'sir qilish uchun harakatda bo'lamiz. Mayli katta bir spektakl ko'rishsin, yodida qolmasin, lekin o'sha yerda aytgan so'zimiz ularni bir og'iz so'zimiz qalbida qolsa, muhrlanib qolsa yoki o'sha bir og'iz so'zimiz bilan hayot turmushini sal bo'lsa-da o'zgartirsa, biz ishimizni to'g'ri bajardik deb hisoblaymiz. To'g'ri, mana o'qituvchilar qanchalik maktab yoshlariga o'quvchilarni tarbiyalashga, ularni ezgulikka, to'g'rilikka yo'naltirishga qancha mehnat qilsa, aktyorlar ham, san'atkorlar ham xuddi shu o'qituvchilardek. Faqat bizni o'quvchilarimizni yoshi har xil. Ana shu muxlislarimiz o'zi ko'rib, o'zi xulosa qilib, hayotida yaxshilik uchun xizmat qilsa deymiz. Biz xalqdan olamiz. Yana xalqqa beramiz. Xalqdan olib, o'shani negativ taraflarini olib, ularga yaxshilikka yo'naltirish uchun harakat qilib, yana xalqqa o'ziga ko'rsatamiz. Aktyorning baxti nida? Aktyorni baxti bitta tanasi, bitta yuragi, bitta aqli bilan bir nechta obrazlarga kirib chiqishi. Hayotimizda uchraydigan bir kun malikamiz, bir kuni gado, bir kuni o'qituvchimiz, bir kuni shifokor. Biz mana shu jamiyatimizdagi hamma sohaga bir kirib chiqamiz. Agar suhbatlashsangiz, sog'lik salomatlik tomonidan ham maslahat beraveramiz. Chunki biz kirishamiz, o'qiymiz, o'rganamiz. Yoki bir boshqa soha bo'yicha bo'lsa ham, shu aktyor baxti shunda. Aktyor hamma sohada bir shingil biladi baribirga. Aktyor uchun eng kerakli narsa. Aktyor uchun eng kerakli buyum, masalan, men uchun qalam bilan qog'oz. Qalb ne uchun kerak? Qalb. His qilish uchun. Yashash uchun. Yashash uchun. Jasav uchun kerak. Dilnoza, bugun kitoblarni kimlar o'qib o'tiribdi deb o'ylaysiz? Kimlar o'qiyaptimi? Kitobni o'ta qadrlovchilar o'qiyapti. O'qishda ham boshqa o'qish bor-da. Nomiga o'qib varaqni nima qilib domlaga gapirib berayotganlar ham o'qiyapti, lekin o'qiyapti deb to'laqonli aytadigan odam bu hayotni qadriga yetib, vaqtni qadriga yetib, jiddiy qaraydigan, o'zini yanada bir inson sifatida sayqallashtirish xohlaydigan odam o'qiyapti. Endi ko'p narsaning basında kayfiyat turadi, hamma ishning basında. Siz rollaringizni qanday kayfiyatda atqarib chiqasiz? Endi bizda har xil bo'ladi. Masalan, bir yangi asar olinib, undan nima bo'lib berilsa rollar, agar mabodo o'zingiz orzu qilgan, o'zingizga yaqin bo'lsa, unga juda katta kuch bilan aloq qilasiz. Ba'zan ko'ngilingizga yoqmaydigan rollar ham chiqib qoladi-da. Ha, endi u biz o'sha joyda ishlaganimiz uchun, o'sha yerda maosh olayotganimiz uchun uni ham o'ynashga harakat qilamiz. Ayniqsa mana men, Zuhraxon, bu yerdagi qizlarimiz o'zi asosan bizga ko'proq ijobiy rollar qahramonlarimizda. Odatda sonda kamdan-kam salbiy qahramonlar kelib qoladi.
bizni tashqi qiyofamizda, bizni so'z ohangimizda, bizni qarashlarimizda o'sha salbiy kamroq. Salbiyni o'ynasak ham iltimos. Oynamayman boshqa. Bu sizni soha shuni talab qiladi. U kelgan tomoshabin komediya ko'rgani keldi. Sizdan zavq olgani keldi, sizdan o'rgangani keldi. U sizni kayfiyatingizni ko'rgani kelgani yo'q. Uni ishi yo'q, uyingizda nima bo'lgani bilan, ko'chada siz bilan nima bo'lgani. Sizni san'atingizni ko'rgani keldi, ijro etgan rolingizni ko'rgani keldi. Demakki, hamisha qaysi bir rolni o'ynashimizdan qat'iy nazar, hamma narsani ortda qoldirib orqasidan quplab, biz sahnaga faqat xush kayfiyatda, yaxshi kayfiyat bilan chiqishimiz kerak. Insonlar umr, turmush yo'llarida ko'proq nega mutash bugun? E'tiborga bo'lsa kerak menimcha. Ayniqsa ayollar. Ayollar. Ayniqsa ayollar. O'zi erkaklar ham shu e'tibor deganingizga, e'tiborga hamma muhtoj. Hamma. U yosh bo'ladimi, qari bo'ladimi, erkak bo'ladimi, ayol bo'ladimi? E'tiborga, mehrga muhtoj. Shuning uchun iloji boricha qo'limizdan kelgancha bir-birimizga o'sha mehr ulashishga, bir-birimizga bir oqibat qilishga harakat qilishimiz kerak. Hozirgina aytib o'tdingiz, hayollar debdi. Bugun hayollar nedan uzoqlashuvni qaraydi? Ayollarmi? Turmush tashvishidan. Aktyor uchun dard birinchi o'rinda turadi. O'sha dard bo'lmasa, yuragida agar og'riq bo'lmasa, qalbida bir iymoni, vijdoni bo'lmasa undan yaxshi aktyor chiqmaydi. O'sha dardi bor ekan. Dardingizni endi ko'p bunaqa deganda yuk, gruz, yuk o'sha qopingiz bo'lmasa, dardingiz bo'lmasa siz bo'sh aktyorsiz. Siz qo'g'irchoqdan farqingiz yo'q. Hayolga jiy beriladigan so'rov. Yoshingiz nechida? Zuhrapa, miki umr, turmush yo'llarida siz qanday inson bo'lib yashauga harakat etdingiz? Yaxshi kelin bo'lishga, yaxshi oila egasi bo'lishga harakatdaman. Yaxshi kelin bo'lishga harakat qildim. Ota-onani rozi qiladigan farzand bo'lishga harakat qildim. Yaxshi jigar bo'lishga harakatdaman. Yaxshi ona bo'lishga harakatdaman. Qolaversa yaxshi buvi bo'lishga harakatdaman. Endi o'rtog'imiz sifatlarini aytadigan bo'lsak, bu 10 barmoq 10 hunar deganday, juda ham pazanda. Oilada juda ham pazanda. Hamma ishlarni o'zi qilaveradi. Ovqatlarni oshxonaga kirsa, bitta ovqat qilmaydi, ikkita, uch xil har xil ovqatlar qilib, nevaralarni ham, bizni ham hammamizni mehmon qiladi. Hamma sohadan bor. Hammamizga ibrat bo'ladigan ustoz. Lekinda hayol uchun eng ulkan daraja. Endi ayol uchun eng ulkan daraja shu baxtli bo'lish kerak-da u. U baxtiyor ona bo'lish kerak. Bildingizmi? Mana biz mehnat qilib hozir mana bir kam 60 bizni yoshimiz. Bular ham mana ulg'ayishyapti, 30 dan oshgan. Ayol o'zini mehnati bilan, o'zini kuchi bilan Zuhra Ashurova yoki Rano Yarashova yoki kimdir bo'lgandirmiz. Lekin bolalarimiz kimdir bo'lsa, bu hammasi ikkinchi daraja bo'ladi. Men aytaman, meni qizimni Madina Mumtoz onasi deb aytsalar yoki Komiljon onasi desalar xursand bo'lib ketaman. Demak, bolamni ozgina bo'lsa ham hurmati bor ekan. Bolam xalqqa ozgina xizmat qilgan ekan deb boshim ko'kka yetadi. Baxtiyor ona bo'lish men nazarimda agar ayol uchun eng katta baxt. Xuddi shuning uchun ham mana Dilnoza xonam o'g'illari bor. Shetda yursa ham mana telefonda o'g'lini tergab turibdi. Sportga bor deymi, qatnash deymi, o'qishga bor deymi, nima qildingmi? Endi Lola xonani aytmasam bo'ladi. Xudoim 3ta birdan bir chiroyli qilib o'g'illar bergan. Lekin o'g'illarning hammasi juda bir qatta o'g'illari chet elda o'qiydi, mana oliy o'quv yurtlarida chet elda ta'lim oladi. O'rtanchilari ham bir kichkinalari Asaltoy mana darslarini qildirib, keyin spektaklga bordilar. Telefon orqali darslarini qildirib. Hammaga salom aytdilar, har doim. Hozirgi davrda kino
yamasa teatr. Hammamiz yaxshi ko'rgan bir film bor. Moskva ko'z yoshlariga ishonmaydi. O'sha 20 yil oldin yetadi. Hamma yog'i televideniye bosib ketadi, kino, teatr yo'qoladi deydi. 20 yildan keyin ham shu gapni aytganda qiz yetadi. Kinoni bilmadimi, lekin teatr yo'qolmasa kerak deydi. Qanaqib yo'qoladi deydi. Mana qarabsizki, shu film chiqqaniga ham 50 yil bo'lgan bo'lsa, hali ham teatr yashab kelyapti, kino yashab kelyapti. Bular kerak, bir-biriga bog'liq bo'lgan bilan baribir uni ham o'rni boshqa. Teatr alohida o'rni bor. Teatr bu jonli ijro, teatr jonli muloqot. Teatr orqali ko'proq tarbiya bera olasiz. Ko'proq ma'lumotni yetkaza olasiz. Bu teatr hech qachon o'lmaydi deb o'ylayman. Lekin agar aktyorlarga savol beriladigan bo'lsa, siz teatr xohlagan bo'larmiz, chunki mana biz hammamiz ham teatr, ham kino aktyorlarimiz. Teatrni xohlaysizmi, kinoni desangiz, mana bilan javobini eshitasiz hozir. Albatta teatr. Biz teatr aktyorlarimiz. Albatta. Bir-birini bizani kasbiy jihatdan kino bilan teatr bir-birini to'ldirib boradi. Biz teatrda ijro eta olmagan, ya'ni o'sha ko'z nigoh, ichimizdagi, qalbimizdagi o'sha hissiyotni bu teatrda uni his qila olmaysiz. Lekin kamera shu kichkina-kichkina o'sha eng ta'sirli o'sha ko'z holatlarini, o'sha qalbingizdagi, yuragingizdagi tug'yonni ko'rsatib biladi. Shuning uchun biz to'ldirib boramiz, misol uchun. Yana bir narsani aytib o'tmoqchiman, kinoga juda ham ashaddiy muxlis bor edi. Va kinodagi rollarimni yaxshi ko'rgan qizimiz bor edi. Ular hozir aytaman, Buxoro viloyatining Qorako'l tumanidan. Shu kishi Toshkentga keldilar. Spektaklga tushdilar. Bizni Milliy teatr spektakliga tushgandan keyin umuman dunyoim o'zgardi dedilar. Men dedilar katta taassurotga ega bo'ldim. Kino u boshqa olam ekan. Kino yaxshi, kinoni bemalol uyda ham tomosha qila olasiz. Kino san'ati bu juda nozik san'at. Har bir san'at juda ham nozik san'at. Lekin teatrda tushgan ekan, men deydi sehrlanib qoldim, bir sehrli olamga tushib qoldim. Jonli ijro, birga yig'layapmiz, birga nafas olyapmiz, birga eshityapmiz. Mana shu yashayapmiz. Bilan birga juda ham qattiq ta'sirlandim deb shu hali-haligacha butun barcha o'rtoqlarga aytayotgan ekan Qorako'ldan albatta borib har bir spektaklga tushib kelamiz deb. Lekin mana shu Dilnoza Andijonlik kelinda o'ynagan bo'lsa shunday bir tomoshabinlarimiz borki 20-chi marta, 25-chi marta kelib spektakl ko'radi. Hozir shuni aytmoqchiman. Ko'rgansiz u desa bilasizmi? Har safar haligi his-tuyg'ular har xil bo'ladi. Bir safar boshqa joyini voy deb ko'rsa tomoshabin ikkinchi safar yarim soatdan keyingi bo'ladiga borgan voy deb tomosha qiladi. Qaytarilmaydi. Spektakl kechish jarayoniga qarab o'sha shunaqa tomoshabinlar borda bizda. Kinoni auditoriyasi keng. Mana Qoraqalpog'istonga masalan kelib ko'cha-ko'yda ham hattoki so'zlashib ketyatsak, deb to'xtab suratga tushyapti-da. Aminmanki u qizlarimiz, kechagi sportchi yigit qizlarimiz spektaklimizga kelmagan, ular kino orqali bizni biladi. Teleekrandagi namoyishlar orqali bizni biladi. Spektakllarni muxlislari juda ham tor doirada. Hamma ham bu narsani mazasini totib, totimay bilmaydi. Lekin kinoni bir marta kelsa, kasallanadi. Tanopaning bizning ulkamizga kelgandan keyin bir duretgan ajoyib duretpes qo'shiq bor ekan. Hozir ilhomlangan, albatta hozir nidan ilhomlanganligini sizlar menen birga duretpeni tinglov barisida anglab ketamiz. Marhamat. Rahmat. Qoraqalpoqqa bir necha marta kelganman. Butun hamma rayonlarda uchrashuvlar o'tkazganman. Qoraqalpoq tomoshabinlarini o'sha madaniyati juda boshqacha. Chunki san'atga ehtirom bilan o'sha qarsellarni ham yurak-yurakdan chalishadi. Vaqt soatida kelib uchrashuvlarda kutib turishadi. Bag'ri kengligi, mehmon do'stligi, ochiq dasturxonligi, fazilatlari juda ham ko'p. Shuni yozdim. O'zbek yo Qoraqalpoq. Bir osmon ostidamiz, bir yerning ustidamiz. O'zbek Qoraqalpoqmiz, azal ahil inoqmiz. Daryo tog'larimiz bir, dala bog'larimiz bir, bir urug'dan unganmiz. Orzu armonimiz bir, quda qudag'ay bo'ldik. Har yo'lda birga yurdik, yig'laganda yig'lashib, kulganda birga kuldik. Ajiniyoz ham berdaq bizga azizdir birdek, qalbi toza, pok yurak, niyatlar ham mushtarak. San'at u sahnamiz bir, ijod u ahdimiz bir. Xalqimizga hamisha
ezgulik ulashishdir. Bir millat, bir elatimiz. Tinchlik, oliy tilagimiz. Allohga bandamiz u Muhammadga ummatimiz. Yangicha O'zbekiston, yangi qarash, yangi shon, o'zbek yo qoraqalpoq doim bo'laylik. Omon. Albatta, so'rovlarimiz yili ko'p, anglab o'tirgan bo'lsangiz kerak, lekin ko'rsatuv vaqtimiz cheklanganligi sababli sizlar menga xo'shlashatgan payt kelib yetdi. Biroq, albatta, biz ko'rsatuvimiz so'ngida shunday bir payizli oqshomda xalqimizga yana nilerni aytqingiz keladi. Marhamat. Dalalarida, kengliklarida bag'ri keng Qoraqalpoq gullab yashnasin. Bizni do'stligimiz, bizni bir-birimizga intilishimiz hech qachon bizni tark etmasin. Sahnada ham, hayotda ham hamisha bir-birimizni qo'llab yuraylik. Ilohim, ilohim, sog' omon bo'laylik. Hamisha mustahkam sihatlik hech qaysi birimizni tark etmasin. Sihatlik bor joyda mehnat bor, ijod bor, yaratish bor, yangilanish bor. Ilohim, hamisha sog'-salomatlikda didorlashib yuraylik. Yuragingiz umid bilan, qalbingiz ishonch bilan, hayotingiz quvonch bilan, xonadoningiz baxt bilan to'la bo'lsin. Do'stligimiz abadiy bo'lsin. Rahmat, salomat bo'ling. Jani bir martaba sizlardan minnatdormiz. Albatta, siz xalq nazarindagi itibarındagi insonlarsiz. Hamisha itibardan chetda qolmang deymiz. Rahmat. Salomat bo'ling. Aziz teletomoshabinlar, sizni menga ko'rsatuvimizni jumaqlaymiz. Albatta, qalbimizda bari tilga chiqadi. Salomat bo'ling.